Assalomu alaykum. Mana kattalar uchun rosmana kattalarni sensor joy namozi keldi. Bu namoz o'qishi 5 mahal namoz o'qishni o'rgatadi. Bunimizda ko'pchilik detskisi bilan yosh bolalarniki bilan adashtirishardi. Buni bo'yi 1.20, eni 70. Bola yosh kattalar uchun juda ham qulay. Ani namozda bir xil xatolik o'tayotgan bo'lsa, to'g'rilab olishsa ham bo'ladi. 5 mahal namoz o'qishni o'rgatadi. Yoqilish holati, 5 ta til bor. Hamda blok knopkasi bor. Namoz boshlanganda blokka bosib qo'ysanglar, bosilib ketmaydi. Tillarni o'zgartirsa bo'ladi. Erkak, ayol moslangan tovushda bor. Namoz mana bomdod namozi. Bomdod namozining vaqti subhi. Bunimizdan ikki xil rangi bor. Qorasi ham kelgan va yashili. Va bunimizdan mana detskisi ham bor. Detskisini farqini ko'ryapsizlar, qanchalik bo'ladi. Detskisi ham xuddi shunaqa bolajonlarga moslangan, faqat rangi, gullari, funksiyalari, ishlashlari hammasiniki bir xil. Faqat kattalarnikida 5 ta til bo'lsa, bolalarimizdagida 2 ta til, o'zbek tili, rus tili qo'yilgan. Bundan 5 mahal namozi, sunnat, farz hammasi, duolari hammasi etib o'tilingan. Bemalol olib foydalansanglar bo'ladi. Kачествоsi zo'r, 1 yil garantiyasi bor hammasida.